Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Biz yana Andijondagi mebel markazini tanishishda davom etamiz. Hozir bir binoda orqa tomoniga o'tdim. Yo'lda ketayotgandim. Bu joyda bitta narsa meni o'ziga jalb qildi. Bu yerda so'rilar, mishilkalar, undan tashqari xon taxtalar, har xil turdagi mebellar bor ekan. Usta bilan gaplashdim, narxlari necha pul bo'lyapti dedim. Endi hozir ustani o'zi bilan birgalikda hamma ma'lumotlarni beramiz. Endi hali kimgadir foydali video bo'lib qolsa, kimgadir foydali ma'lumot bo'lib qolsa, narxlar haqida bilib ko'rasizlar. Endi misol uchun agar kerak bo'lib qolsa, ustaga telefon qilsanglar ham bo'laveradi. Endi narxlar haqida hozir ma'lumotlarni berib o'tamiz. Sizlarga agar ushbu narsalar ma'qul kelsa, videomiz foydali bo'layotgan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yinglar. Do'stlar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa 100 mingtaga chiqarishimiz kerak. Oz qoldi, albatta bunga sizlarning yordaminglar kerak bo'ladi. Endi ko'p gapirgandan ko'ra, undan shu mahsulotlar haqida ma'lumot berganimiz yaxshi. Biz boshladik. Xo'p, ustani uchratib qoldim. Usta Mirzo. Assalomu alaykum. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Mirzo, endi Jahon bozor yopilgandan keyin shu yangi joyga o'tdingiz. Ya'ni qaysi bo'limida bu orqa tomondagi? Bu Y bo'limi, D bo'limini xon taxta bozorining oldida savdo qilamiz. Ya'ni Y bo'lim bu. Ha, Y bo'limi bu. Xuddi shuni oldida mana so'rilar sotilyapti. Albatta. Tashqari shilkalar. Mirzo, hozir sezon tugadi. Sezon tugadi. Narxlar o'ta darajadachi. Ishlarni aka video qo'yganmiz, alohida video, undan ancha pastlar chiroyli qilib berdi, ya'ni tushib ketdi narxlari. Qani bir narxlar haqida ma'lumot beringchi, tez qilsak. Narxlari aka 2 million 150 ming qo'ygandik, 2 million so'mga. 2 millionga tushib ketdi. Shahar ichi dastlabki. So'ralamiz. Nazar necha edi? 2.10 270. Ha, o'zi narx tushgan. Mana bunisi 2 bu ham 2.10 ga 270. Buni 2 million 400 ming qo'ygandik, 2 million 250 ming, 2 million 200 ga qo'yib beraveramiz aka. 2 million 200. Hozir shilkalarni ham ko'rsatib ketaveramiz bu yerda. Ha, shilkalar. Ona koronani ham ko'rsataylik aka. 5 million 500 ming qo'ygandik so'rini o'zini. So'rini o'zini. Ha. Hozir mashina necha pulda bo'lsa, taxmininglar bitta yozib qo'yiladi. Razmerlari 2,5 guchi bo'ladi. Bu so'rimiz 5,5 million qo'ygandik so'rini o'zi. Hozir so'ri plus g'ildiray 5 millionga qilib beraveramiz. Ha, narxlar ancha tushdi. Shahar ichi. 700 ming tushdi deganim mana so'riga. Endi hozir undan tashqari bunaqa taburetkalar mana. Ha, taburetkalar. Har xil stulchilarni ham ko'rsatingchi. Stulchilar. Stulchilar bor. Bularimiz 35 ming so'mdan. 35 ming so'm. Ha, bular mebelni molalarimiz 70 ming, 75 mingdan beramiz. Buchi. Bu ham shunaqa 80 ming, 85 ming. Shirkalaringiz necha pul? Mishiylar 180 ming. Ha. A bo'limmi? A bo'lim mana bu. Mana maydan kirib qo'yilib. Detskiy unaqa partalar bor. Detskiy partalarga ham B bo'limga o'tasizlar. Ha, B bo'limga o'tsanglar bo'laveradi. Xo'p, ketaveramiz. Garderoblaringiz-chi? Garderoblar optim bo'ladigan bo'lsa 220 mingdan qilib beraveramiz. 220 mingdan. Endi 20 tadan oshiq oladigan bo'lsa 200 mingdan. Ha, ular shunaqa bo'lyapti endi hozir narxlari. 250 ming dona bo'lsa. Aha. Bu yerda bishilkalarimiz ham bor. 130 ming so'm bishilkamiz. 130 ming so'mdan sotiladi. Mana har xil rasvetkasi bor. 130 ming. 130 ming. Bular patinga qo'yadigan. Patinga qo'yadiganlarimiz 110 mingdan bo'ladigan narxi. 110 ming so'mdan. Endi hozir hamma narsa o'zida bor ekan-da. Xon taxta. Xon taxtalarimiz bor. Endi xon taxta mana bunasini ko'rsataylik-da. Har xil 90 ga 1 ga 1 ga 1,5 hammasi har xil. 200 ming, 250 mingliklari bor. 1 ga 1,5 shunaqa ketaveradi. Mana kattaroq so'ri. Mana bu so'rimiz 5 million qo'ygandik. Hozir g'ildiraylar bilan bonus sifatida 4 million 500 ming shahar ichi dastlabki bepul. 700 ming narx tushib ketdi. Narxi 700 ming, shanoni. Mana bu ishimiz ham juda kam chiqadigan ish. Bu ham 4,5 5 millionlik sotiladigan ishlar 4,5 millionga balonlari bilan qo'yib beraveramiz. 20 lik taxtada. Mana ancha tushib ketibdi do'stlar. 20 lik bo'lgani uchun xuddi shunaqa ishlarimiz ham bor. 3,5 millionlik sotayotgan ishlarimiz 3 million 300 mingga, 3 million 400 ming chiqarib beryapmiz. Gap yo'q. Endi ularimiz Telegramga yozsa bo'ldi albatta. Mirzo, Toshoyna sizdanmi? Yo'q, Toshoyna mendan emas. Koronalarimiz bu. Koronalar bular. Kachelarimiz ham uni ko'rsatib beramiz. Kachelarimiz ham bor? Ha, kachelarimiz ham. Obunachilarga qiziq bo'ladi. Yuring kachelarni ko'rsatib. Kachelarni ko'rsatib qo'ying. Mana uni ham bitta ko'rsatib qo'ying-da. Go'zal holatda bunaqasi kam chiqadi, 4 ta chiqadi. Kimga kerak bo'lsa bemalol telefon qilinglar, kelishilgan holatda qilib beramiz. Nomeringizni aytib bering. Nomerim 90lik 414 41. 90lik 414 41 albatta. Bizning manzilimiz Andijon shahri, Shayxtepa masjidining atrofida joylashgan. Endi obunachilar atay kadrda uzmayapman. Realniy bozorda yuribman, aylanib, narx-navolarni haqida ma'lumot berib, endi bilasizlar, har doim polni obzor qilib kanalga joylaymiz. Endi qo'shimcha ravishda shunaqa bozorga borib, albatta. Bozorda ko'rib, bozor holati haqida ma'lumotlarni beramiz. Kimdir endi ozroq chang holatda bo'lib qolgan mana bunaqa kachelarimiz bor. Tuxum kachelar birinchi qiziq.
250 kilo ko'taradi. 2 million so'm sotiladigan ishlar hozirgi kunda bitta olsa ham, 6 ta olsa ham, 10 ta olsa ham 1 million 600 ming so'mga qilib beramiz. Optim narxi. 1 million 600. Ha. Ular bir kishilik, ikki kishilik? Bir kishilik. 2 kishilik bu. 2 kishilik. Qulayliklari bor. Ikkitadan to'shagi bo'ladi, ikkita qo'l qo'yadigani bor, ikkita bosh qo'yadigan bolishchasi bor. 4 ta 6 ta narsasi bor. Aha. Mo ratan stollarimiz ham bor. 90 ga 1 qirq holatda bo'ladi. Bunaqa oddiysi 2 million 300 ming so'mga qilib beramiz bo'ladigan narxi. 2 million 300 ming so'm. 2,5 sotiladigan ishlar. Mana Cobra fasonligi bor. 2 million 3 million 500 ming so'm bunisi. 3 million 500. Kachellalarimiz bor. 3,5 million so'mligi bor, 2,5 millionligi bor. 2 million so'mligi ham bor. Telefon qilsanglar o'sha katalogini tashlab beramiz. 90lik 414 41. 414 41. Endi har xil bor ekan mana. Bular telefon qilsa kelishilgan holatda qilib beraveramiz endi bularni. Bular zo'r ekan bular, Ha, vaqti zo'r narsalar. Chotki narsa ekan. Endi hammasini ham narxini aytib qo'ysak bo'ladi, bo'lmay qoladi. Telefon qilsam bir qiziqishga xudo xolasa albatta qilib beramiz. Bularingiz bor mana. Ha, bularimiz ana shu 3,5 million atrofida 3,5 million atrofida endi beramiz. Oz-moz kelishadigan joyi bor, o'tib beramiz. Endi Mirzo o'z bilasiz, kanalga doim obzor qilib joylaymiz. Endi bu safar bir xalqqa har xil assortiment. Masalan, mana bitta albatta. videoda любой narsani ko'rsatdi, ati vaqt ajratib keldi. Mana siz uchratib qolganim yaxshi bo'ldi. Bu bor, mana bular bor ekan, mana. Telefon qilaveradi xudo xolasa. Telefon qilishsa mana u kichikroq stulchalar bor. Kerak bo'lsa, misol ustiga telefon qilsanglar, qo'shib Albatta. chiqaraveradi, mana kachelalar. O'zimizga yozsa, katalogi xilma-xil bizda nima bor, shu narsalarni hammasini tashlab beramiz. 90lik 414 41 albatta. Oson nomerimiz ham. Shu nomerlarga bog'lansanglar ham bo'laveradi. Xullas, bitta joydan hamma narsani topsanglar bo'ladi. Albatta. Endi hozir keladigan bo'lsa, lokatsiyani ham aytdik. Lokatsiya, ha. Bizni nomerimizga telefon qilaversa, albatta o'zimiz uchun kutib olamiz. 441. Qayta aytib qo'ying. 90lik 414 41. Telegram, WhatsApp hammasi bor. Ijtimoiy tarmoqlarda faol. Xalqimiz uchun, vatanimiz uchun qayg'uramiz. Gap yo'q. Zo, ishlarga omad Aka, tiling. mayli. Xudo xolasa. Ko'rishamiz, sog' bo'linglar. Xo'p, sog' bo'linglar akalar.